diyor karvon yo'llariga tutash allomalar izlarining gardidan furziyo. Bu yo'llarda qancha ahli ma'ni, ahli ilmlar yurgan. Tuprog'iga olloyorlar she'r qorib, buxoriylar xayol surgan, o'y surgan. Buyuk ipak yo'li deb atalgan uzun yo'llar muzofotlarni tutashtirgan karvon egalari tomonidan zabt etilgan. Tuyalar cho'kkan sahrolarni gulga burkab, suvli makonlarda obodlik bilan qo'nim topgan ulug'lar zakosidan taralgan nur shulalari bugun ham ko'ksimiz kengliklarini yoritib turibdi. Bu karvon saflaridagi ahli tijor, ahli ilm, ahli hunar, ko'pna Qo'qon, qadim Marg'ilon an'analarini dunyoga doston qilgan, chin mushuklarga almashilgan Marg'ilon do'ppilari, Qo'qon zebigardonlari, Xotan ahulari shoxlaridan yasalgan taqinchoqlar uchun tayyorlangan hunarmandchilik buyumlari mana shu karvonlar norlarining o'rkachlarida dunyo bozorlariga yetgan. Bu qadriyatlar, ota meros tijorat ishlari bugun ham bardavom. Zamon va makonlarni birlashtirgan qadim ohanglar bugun ham quloqimizga zamonlar falsafasini, qadim qo'shiqlarning zavqini olib kiradi. Huyo, huyo, huyolar, huyolagan tuyolar, boldirbomni boshida bolalagan tuyolar, bolasini yetaklab o'ynab yurgan tuyolar. Bu qo'shiqlar, bu navqiron ohanglarni bugungi avlod yuragiga yetkazish, allomalar shiorini dilda mahkam tutish, ular qadrlagan qadriyatlarni e'zozlash, mana shu kabi ma'naviy tadbirlar, izdihomlar orqali ro'yobini topadi. Zero bu diyor karvonlar kuzatgan bir roh, fozillarga beshik, qutlu guzargoh, bir xitobdan ko'ngil yuksaldi nogoh, bizga tinchlik kerak, omonlik kerak. İyun ayının 10. sənəti saat milləri 22:30-nı göstərməkdədir. Köhnə və həmişə nəqron Marğilan şəhərində keçirilən xalqara folklor musiqi festivalında iştirak edici mehmanların keti üzülməydi. Qoraqalpağistondan yol olgan bir guruh sənətkarlar Marğilan Temiryol şahbəkətdə təntənəli kutub alındılar. Toshkent Andijon tezyurar poyezdida Marlon shahriga yetib kelgan mehmonlarga hurmat-ehtirom ko'rsatildi. Ular milliy udumlarimizga xos ravishda karnay suni sadolari ostida non tuz bilan qarshi olindi. O'zaro mehr-muhabbat rishtalarining mustahkamlanishidan darak beruvchi ushbu onlar barchada katta taassurot qoldirdi. Toshkentga Marg'ilonga biz jamoatimiz bilan kelib qoldik. Avvalambor hammangizga rahmat. Zo'r kutib olyapsizlar. Biz Qoraqalpog'istondan hammangizga jonli salom. Bugun xudo xolisa biz Qoraqalpog'istonning milliy ansambllaridan biri Suv sirkir ansambli bilan qatnashamiz festivalga. Yaxshi-yaxshi o'rinlarda olamiz xudo xolisa. Men hammangizga tabriklar tilayman. Festival zo'r bo'lsin. Hammalaringizga chin ko'ngildan rahmat. Albatta, tinch va osuda yurtga tantanalar, bayramlar yarashadi. Milliy kuy qo'shiqlar raqslarga ulanib ketdi. Barchaning qalbida quvonch, ko'taringki kayfiyat. Ulu Jipek yo'li xalqaro festivalining Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelib o'tirmiz. Bizning bu ansamblimiz Suv sirkir xalqaro etnografiyalik ansambli bo'lib, bu Qoraqalpog'istonning ulu urf-odatlari, uning qo'shiqlari, burungi urf-odatlarini ko'rsatish uchun bizlar Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelib o'tirmiz. Hamma Qoraqalpoq xalqining atidan siz Marg'ilonliklarga salom yo'llab kelib o'tirmiz. Festival qatnashuvchilarga barchaga omad tilab, zo'r sog'lik tilab qolaman. Hayajonli onlar, ezgu tilaklar, bu albatta har qanday inson uchun yoqimli. Qoraqalpog'istonlik mehmonlar ko'rsatilgan bunday e'tibordan qalblari nurga to'lganligini ta'kidlar ekanlar, festivalni o'tkazish bo'yicha ishchi guruhi a'zolariga minnatdorchilik bildirdilar va oldindan tayyorlab qo'yilgan avtobuslarda mehmonxona tomon yo'l oldilar. Welcome to Marg'ilon. Markaziy Osiyoning dilbar ochuni Farg'ona yana bir xalqaro anjumanga mezbonlik qilmoqda. 11-13 iyul kunlari Marg'ilon shahrida bo'lib o'tadigan xalqaro Buyuk Ipak yo'li folklor musiqa festivali ishtirokchilari, xorijlik mehmonlar hamda diplomatik korpuslar, O'zbekistonda faoliyat ko'rsatayotgan turli elchixonalar vakillari xalqaro Farg'ona aeroportida tantanali kutib olindilar.
Ularni viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev hamda viloyat hokimligining bo'lim va boshqarmalari mutasaddilari, keng jamoatchilik vakillari xush kelibsizlar degan farg'onacha kalom bilan qarshi oldilar. Karnay surnay sadolari Farg'ona osmoni uzra yangradi. Mamlakatimizda milliy musiqiy merosimizning ko'z qorachig'idek asrab-avaylash masalasi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning doimiy e'tiborida ekanmi? Yurtimizda milliy san'atni ravnaq toptirish borasidagi e'tibor natijasini mana shu lahzalarda yana bir kara anglash mumkin. Endilikda har 2 yilda bir marotaba Marg'ilon shahrida Buyuk Ipak yo'li xalqaro folklor san'ati festivali o'tkazilishi folklor san'ati namoyandalarini g'oyat mamnun etdi. Ushbu folklor bayrami milliy musiqiy merosimizning ko'z qorachig'idek asrab-avaylash, uni xalqaro miqyosda targ'ib etish, bu yo'nalishda ijod qilayotgan ijrochilarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, faoliyatini keng jamoatchilikka targ'ib etish, madaniy-ma'rifiy aloqalarni xalqaro miqyosda yanada rivojlantirish kabi maqsadlarni ko'zlashi bilan ahamiyatlidir. Go'zal qizlar mehmonlarni gullar bilan qarshi olar ekan, mehmonlar beixtiyor farg'onacha ohanglarga raqs tushib ketdilar. Shuning o'ziyoq kuy-qo'shiq aynisa xalqning asriy orzularini o'zida mujassam etgan folklor san'ati chegara, hat-hudud tanlamasligini anglatib turibdi. Tinchlik va osoyishta hayot, millatlararo do'stlik, bag'rikenglik, hamjihatlik bu san'at ahli uchun, folklor san'ati uchun ertangi yorug' istiqbol degan. Biz Iordaniyalik Saud Haydar bilan suhbatlashamizmi va yoki Qirg'izistonlik To'lg'anoy bilanmi? Ana shu haqiqatni yana bir kara tushunib yetdik. Tinchlik hukm surgan joyda, makonda folklor san'ati, xalq iste'dodi va mahorati gullab yashnayveradi. I've been to Shahri Sabz, Bukhara, Samarkand, Termiz, and this is my first time in Fergana. Folklore is very important. O'zbekistonning ko'p shaharlarida bo'lganman. Sharsav, Samarqand, Xiva men uchun afsonaviy shaharlarga aylangan. Bugun men Farg'onani, Marg'ilonni yangidan kashf etaman. Bugungi kutib olish marosimi menda katta taassurot qoldirdi. Men o'zbek folklor musiqa san'atini san'atshunos darajasida tadqiq etmoqchiman va bir narsaga aminmanki, Iordaniya mening vatanim bilan bu go'zal va maftunkor diyorni buyuk ipak yo'li bog'lab turadi. Bu esa go'zal tarix. U bilan faxrlansa arziydi. Turkmanistondan keldik. Ansamblimiz asosan yoshlardan iborat. Farg'onada ilk bor bo'lishimiz, lekin dastlabki taassurotlar unutilmas bo'lishini aytib qo'ymoqchimiz. Festivalning qanday qizg'in ketishini mana shu jarayonlarning o'ziyoq isbotlab turibdi. O'zbek-turkman do'stligini mustahkamlashda folklor festivalining o'rni alohida bo'lishiga ishonchimiz komil. Udmurtiyadan tashrif buyurgan delegatsiya a'zolari, folklor ansambli ishtirokchilari esa shu yerning o'zida kuy va qo'shiqlarni boshlab yubordilar. O'zbekiston senga ta'zim va salom deb nomlangan bu qo'shiqni ham ansambl a'zolari o'zlari yaratibdilar. Прекрасно. Душа у нас сейчас летает. Праздники. Xalq qo'shiqlari bu folklorda jamlangan, u hech qachon zavol bilmaydi. Xalq va millat yasharkan folklor san'ati avloddan avlodga o'tib yashayveradi. Biz Rossiyaning olis Udmurtiyasidan tashrif buyurgan mehmonlar bugungi e'tibor tantana uchun minnatdorchilik bildiramiz va san'at bizni yanada bir-birimizga yaqinlashtirishiga ishonamiz. Festival doirasida ilmiy ijodiy konferensiyalar, davra suhbatlari, sayillar, konsertlar, ko'rgazmalar tashkil etiladi. Rang-barang havaskor badiiy folklor jamoalari, ashula va raqs ansambllari, yakkaxon ijrochilarining dasturlari, musiqa ixlosmandlari e'tiboriga havola etiladi. San'at bayramida ishtirok etish uchun Eron, Hindiston, Fransiya, Rossiya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Turkiya, Mo'g'uliston, Germaniya va boshqa davlatlardan folklor jamoalari yetib keldilar. Farg'ona xalqaro aeroporti juda ko'p bayramlarning, tantanalarning, juda ko'p xalqaro simpozimlarning, biznes forumlarning guvohi bo'lgan. Ammo bu kungi tantananing
Shodiyonaning ta'rifi, fayzu tarovati o'zgacha. Negaki u xalq hayoti, xalqlarning orzu armonlari, orzu niyatlari bilan mujassam topganligi bilan ahamiyatlidir. Demak, xalqaro folklor festivali bu butun dunyoni bir-biriga, butun dunyo millatlarini bir-biriga jipslashtiradigan festival bo'lganligi bilan ham ahamiyatlidir. Eng muhimi esa Farg'ona xalqaro aeroportida mana shu soat 10 dan boshlab mehmonlarni, diplomatik korpus vakillarini kutib olishga katta ishtiyoq bilan hozirlik ko'rildi. Farg'onaning dilbar, ko'rkam qizlari ularni katta shodiyona bilan kutib oldilar. Chet ellik mehmonlar, diplomatik korpus vakillari esa mana shunday avtomashinalarda endi Marg'ilonga qarab yo'l oladilar. Festivalning birinchi kuniyoq Marg'ilonda ushbu nufuzli anjumanga katta ishtiyoq bilan tayyorgarlik ko'rilganini ko'rsatdi. Marg'ilon shahridagi ijodkorlar bog'i yo'laklari va amfiteatr bayramona bezatilgan. Xalqimizning milliy qadriyatlari, an'analari ularda, ya'ni sahna bezaklarida namoyon bo'lgan. Respublikamizning turli joylaridan kelgan folklor jamoalari 11-iyul kuni kechki soat 19:00 da bo'lib o'tadigan tantanali ochilish marosimiga hamda keyingi kunlardagi ijodiy tanlovlarga ham jiddiy hozirlik ko'ra boshladilar. Biz Navoiy viloyati Karmana tumanidan tashrif buyurdik bu festivalga. Butun mana shu festivalda ishtirok etayotgan yurtimizning har bir viloyatlaridan kelgan jamoalar qatorida bizning Karmana yulduzlari folklor etnografik xalq ansambli ham mazkur festivalda ishtirok etmoqda. Bugun kayfiyatlar a'lo darajada deb ayta olaman. Bunga sababki biz bu yerda o'zimizning Navoiy viloyatini, ko'hna Karmananing o'ziga xos bo'lgan milliy mentalitetini namoyish etuvchi xalq og'zaki ijod namunalari, turli marosim urf-odatlarni o'zida aks ettirilgan bir badiiy dastur tayyorlab kelganmiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridan Suvsepar, Yor-yor, Sahro sabolari, Karmana, Guldiyor, Beshqarsak, Boysun, Chavqi, Dehqon bolalari, Navro'z, Jo'ralar va boshqa jamoalarning chiqishlari kutilmoqda. Ular har bir hududning o'ziga xos liboslari, an'ana va urf-odatlari, qadimiy kuy-qo'shiqlarini tomoshabinlar e'tiboriga havola qiladilar. Shuningdek, milliy an'analar ruhidagi ko'rgazmalar, ming yilliklardan hikoya qiluvchi hunarmandchilik buyumlari namunalari barcha ishtirokchilar e'tiboriga havola etiladi. Festivalda qo'shiqchilik san'ati, raqs san'ati, qadimiy milliy folklor cholg'uchilik san'ati kabi nominatsiyalar bo'yicha ijodiy tanlovlar o'tkaziladi. Birinchi kun qizg'in davom etmoqda. Welcome to Margiland. Marg'ilon shahrida bugun bayram shukuhi kezmoqda. Festivalda ishtirok etish uchun mamlakatimizdagi barcha viloyatlardan, xorijiy davlatlardan mehmonlar tashrif buyurdilar. Ko'hna Marg'ilon bugun yangi bir qiyofada bo'y ko'rsatmoqda. Tadbir o'tkaziladigan Erkin Vohidov nomidagi bog' bayramona bezatilgan, viloyatimiz aholisining o'ziga xos urf-odat, an'analari ifodasini topgan ko'rgazmalar, milliy hunarmandchilik ustalarining ishlari, folklor san'atiga oid ko'rgazmalar, milliy soz va liboslar, tasviriy va amaliy san'at asarlari, kitoblar hamda albomlar namoyishi tashkil etilgan. Marg'ilonga mana kecha kirib keldik. Shunchalar mehmondo'stlik bilan kutib olishdiki, biz bundan juda ham xursandmiz. Har bir hattoki shu bemalol yurgan haligi tomoshabinam xush kelibsizlar mehmonlar deb kutib olishib, biz bundan juda ham xursandmiz. Bunaqa iltifotlar juda ham o'zimizni o'zbekona iltifotlar albatta juda ham xursandmiz. Biz Qashqadaryodan Momogil ansambli mana shu Marg'ilonda o'tayotgan folklor festivaliga kelganmiz, ko'rikka. Chiroqchining qo'shiqlarini olib kelganmiz. O'zimizni mana shuni orasida alla, undan keyin kelin olib chiqish, olib kirish marosimlarini o'tkazyapmiz shuni orasida. Festivalni o'tkazishdan maqsad madaniyat va san'atning noyob namunalarini keng targ'ib qilish, davlatlararo, xalqlararo, millatlar va mamlakatlar o'rtasidagi madaniyat rishtalarini mustahkamlab, musiqa va xalq ijodiyoti, amaliy san'at sohalarida ham o'zaro almashuvlar olib borishdan iboratdir. Biz mana Jizzax viloyat Forish tumanidan Bog'don gullari folklor etnografik ansambli bugungi yurtimizda birinchi marotaba o'tkazilayotgan xalqaro folklor festivali, ya'ni Buyuk Ipak yo'li festivaliga tashrif buyurdik o'zimizning jamoamiz bilan.
vodiy xalqidan juda ham minnatdormiz. Ularning odamoxulligi, mehmon do'stligi haqida juda ko'p eshitgan edik. Bunga yana bir marta guvoh bo'ldik. Shunaqa bayramlarimiz elimizda ko'p-ko'p bo'lsin. Tinch yurtga to'ylar yarashadi deganlaridek, yurtimizga hamisha to'ylar, mana shunaqa bayramlar hamisha nasib qilsin. Bu cheksiz davlat-i ma'mur Buxorodan, Buxorodan. Bu tengsiz san'at-i manzur Buxorodan, Buxorodan. Nitongdir tong ila tengqur, bo'shatsa har kuni ming qur. Hovuchidan zar, etakidan dur, Buxorodan, Buxorodan. Nigohi sizni lol etsa, suzi oshif tahol etsa, biling bu orazi suxsur, Buxorodan, Buxorodan. Farg'ona viloyati o'zbek san'ati darg'alari Jurixon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Tamara xonim, Mukarrama Turg'unboyeva, Rahimaxon Mazohidova kabi buyuk san'atkorlar beshigi. Ular o'zbek askiyachiligi hamda milliy qo'shiqchiligimizni maromiga yetkazib, ijro etib dunyoga yoydilar. Birinchi buyuk Ipak yo'li xalqaro folklor musiqa festivalining Marg'ilonda o'tkazilishini usta san'atkorlar ijodiga ehtirom namunasi deyish mumkin. Mana onam 50 yil shu sahnada shu folklor bo'yicha vodiyimizni bulbuli hisoblanganlar. Ikkinchidan 81 yilda shu ansamblga asos solgan bo'lsalar, mana shu yilgacha shu narsa davom etib, an'anaga aylanib ketdi. Men nimaga xursand bo'lyapman hozir? Mani onam abadiy hayotlar qo'shiqlari bilan mana hozir har bitta viloyatdan chiqib turgan folklor ansamblida hammasida mani onamning qo'shiqlari, mani onamning shunchalik umrlari boqiyligidan xursand bo'laman. Turli xalqlarning milliy o'zligini, ularning tili va hayot tarzini, an'ana va urf-odatlarini ifoda etadigan folklor san'ati umumbashariy madaniyatning uzviy qismi sifatida barchamiz uchun qadrlidir. Jahon madaniy merosining bu o'lmas asarlari bugun Marg'ilonda yana yangramoqda.